Ma'mar yoki Muammar ham deyiladi. O kishi Zuhriydan rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duoda qo'llarini ko'ksilari barobarida ko'tarar edilar. So'ngra ular bilan yuzlarini silar edilar. Hadis ravisi Abdurrazzoq aytadilarki, ko'pincha Ma'marni shunday qilayotganini, ya'ni qo'llarini yuzlariga surtayotganlarini ko'rdim va men ham shunday qilaman dedilar. Buni muhaddis Abdurrazzoq o'zlarining musannaf kitoblarida keltiradilar. Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oddiy holatdagi duolari qo'llari ko'tarilganda ko'ksilari barobar ko'tarilgan. Ulamolarimiz yaxshilab o'rganib chiqqanlaridek aytadilarki, kaftlarini ko'ksilari barobar ko'tarilsa, juftlab olmaganlar, mundoq qilmaganlar, mamnuqa ham qilmaganlar. Balki barmoqlarni uchlarini bir-biri bilan uchrashtirib, ko'kslari barobarda olib turib duo qilganlar. Duo qilib bo'lganlaridan keyin oxirida yuzlariga surtganlar. Bizning xalqimiz buni duo qilsang deydi, kaftingga nur yog'iladi, duoni nuri barakasi yog'iladi, keyin uni yuzingga mundoq surtsang deydi, yuzing munavvar bo'ladi deydi. Mayli, endi bu narsa hadisda bo'lmasa ham, xalqimizning o'zining yaxshi niyati. Shariatga xilof joyi yo'q. Haqiqatda duo qilganda nur yog'iladi. Duo qilganda baraka yog'iladi. Duo qilganda faiz bo'ladi. Ha shuni yuziga sursa inshaalloh o'shaning yuzi ham munavvar bo'ladi. Demak, hadis sharifda qo'lni ko'tarish ko'ksi bo'yicha bor va yuzga surtishlik ham bor. Bunday qilib olib bas yoki bunday qilib olib bas yoki mana bunday bas, faqatgina istisqo, yomg'ir so'rab duo qilinganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu shahardan chetga cho'lga chiqib turib duo qilganlarida qo'llarini shu barobar baland ko'targanlarki, muborak qo'ltiqlarining ostidagi oqlik ko'ringan deb rivoyat qilinadi. Yomg'ir o'ta qahatchilik, oylar davomida qahatchilik bo'lganligidan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jamoani shahardan tashqariga olib chiqib, qo'llarini baland ko'tarib, "Yo Robbi" deb yalinib yolvorib duo qilganlar. U istisqo namoziga xos, ya'ni yomg'ir so'rab duo qilishga xos bo'lgan holat. Oddiy holatlarda taomlangandan keyingi duo yoki qiroatdan keyingi duo, yoki jamoat bir joyga borib o'tirsak, o'tirgandan keyingi duo yoki mana namozlardan keyingi duo va hokazolarda qo'l ko'ksi barobar turadi va qo'llardagi mana ikkita barmoqning uchlari bir-birlariga uchrashadi va yuzga oxirida surtiladi. Mana hammasi hadislarda o'z ifodasini topyapti.